Alaykum azizlar, yaxshimisizlar? Opa, yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizlarmi? Rahmat, alhamdulillah, ochilishda xudo xohlasa biz ko'l olib. Hop, yomg'ir ham zo'r bo'ldi. Bugun chiqmadingiz, yana boshladi, a, yomg'ir. Yomg'ir bo'lsam ish jarayoni zo'r, avjinda yana odamlar bor. Hammamiz shu yerda. Oldik 1 soat, 2 soatda yana jonlanib, yana xizmatdamiz, xudo xohlasa. Boshladik esa. Boshladi, bismillah. Bular qirolicha yana 1.60 bilasizlar buni. 2 metri 35 ming so'mdan hali ham narxi. Yashil svetlari bor mana. Yashillari. Bolgarkalarimiz skidkaga tushdi azizlar, skidkada 20 ming so'mdan sotilgan orqasi qora toza tovarlarimiz bolgarka deyiladi bular. Eni 1.60 azizlar, 17,5 ming so'mga tushdi. 20 ming so'm sotuvdik. Sotayotgandik ham. Bularimiz hozir 17,5 ming so'mdan skidkada. Eni 17,5 dan tanlab olasiz. Rasvetkalari har xillari bor. Eni 1.60 bo'ladi. Ena bularimiz ham 2 metri 35 ming so'mdan, lekin bular salqin firmaniki, toza firmaniki gerayin bo'ladi. Bularimiz kupra bomboqlar 20 ming so'mdan, eni 1.70 bo'ladi bularni. Bularimiz Singapurlar. Ho'p, nariyog'ini kichraytirib qo'yaveramiz. Xo'p, jazloylarimiz eni 1.60 bo'ladi bularimiz ham 20 ming so'mdan kelib tanlab olaverasizlar, xudo xohlasa bundan ham bor. 25 ming so'mdan geraylarimiz bor. Salqin tosh bular, hammasi Swarovski bo'ladi toshlari. Yana rasvetkalari, har xil svetlari bor. Yana geraylarimiz. Yana 25 ming so'mdan bular salqin firmaniki. Hammasi gerayin Swarovski bo'ladi. Rasvetkalarni ko'raverasiz. 30 ming so'mdan boy xonimlarimiz. Yana 30 ming so'mdan har xil rasvetkalari bor. Rozoviy deysizmi, yashilidan deysizmi, yana yashil svetlari. Har xil rasvetkalari bor, kelib tanlab olib ketaverasizlar. Endi gullilari bor, gulli xillari 35 ming so'mdan gulli boy xonimlarimiz. Yana 35 ming so'mdan gulli xillari, yashil sveti, fisteshka svetlari. Yana fisteshka ranglar, qoralari bor. Bunda qora rasvetkalari, har xillari bor. Ana shu o'lcha aytgan svet ham 35 ming so'm, yana 1.60. Toza Swarovski qosh. Toza boy xonim bo'ladi. Endi bular Markizaga o'tamiz. Yana 1.85 Markiza Kupralar. 1.85 enlari. Bularimizni 25 ming so'mdan kelib tanlab olib ketaverasizlar. Bu yoqda bombog'imiz qolib ketib qoldi. Yozgi bomboqlarimiz. Endi yozgi bomboqlar. Bularimizni opa 50 ming sotyaptik, 45 ming so'mdan. Endi 1.60 bo'ladi. 45 ming so'mdan kelib tanlab olib ketaverasizlar. Yana keladi yangi tovarlar. Xudo xohlasa 29-kuni yangi yuklarimiz yetib keladi. 29-chislaga. 15 mingdan markizalarimiz, eni 1.70, ular 2 metrligi. Mana ular eni 1.80ligi 25 ming so'mdan edi. Bularimizni hozir 20 ming so'mdan qilib qo'ydik. Bularimiz 20 ming so'mdan, orqasi qorasi. Endi mayda gullilarimiz bor. Bu ham markiza, eni 1.60, bular 15 ming so'mdan. Tanlab olaverasiz. Rasvetkalari dim ko'p. Tiger xili. Shuni sariq xili bor. Rasvetkalari bor mana. Kelib tanlab olaverasizlar. Qizil mayda gullilari. Mana bu yashildan. Endi korolevskiyimiz bor. Qora xili, elektr sveti bor. Elektrlari bor. Yana rozovisi bor. Rozoviy sveti. 25 ming so'mdan korolevskiylar, eni 1.60 bo'ladi. O qizil, qizil xili. 25 ming so'm korolevskiylar. Leon, haqiqiy Leon. Mana orqasini ham ko'ring. Bu toza Leon. Bularimiz 25 ming so'mdan kelgan bahosidan skidkada hozir. Bularimiz silim paplinlarimiz 2 metr 25 ming so'mdan tanlab olaverasiz. Rasvetkalari bor. 1.80 xili bor buni. Rasvetkalar har xillari bor. Eni 1.60 bo'ladi silim paplinlar. 2 metri 25 ming so'mdan. Eni. Silinlar har xillari bor. Ena. Rasvetkalari dim ko'p. Shoya xili bor mana. Endi 1.60 bo'ladi. Endi tozada keldi bularimiz. Istanbul poplin deyiladi bular. Materiali zo'r, ajoyib, havo o'tkazadigan. Har xil svetlari bor bu Istanbul poplinimiz. 2 metr 25 ming so'mdan, 12,5 ming so'mdan tushadi metr azizlar. 12,5 ming so'm. Mana hali bloklari ham ochilmagan bularni. Har xil gulli slim poplinlarimiz. Mana shu yergacha 2 metr 25 ming so'm. 12,5 mingdan tanlab olaverasizlar azizlar. Xudo xolasa hammasi go'zal tovarlar. Azizlar, biz ham mestamiz. Ban tarafimiz Tovuq bozor. Ban tarafimiz Xiva Stanka. Birimiz 9 etaj, 9 etajning yan boshida optim metrajlar. Bor, kelaverasizlar.